Aka ukalar, assalomu alaykum. Sog'liqlar yaxshimi? Aka ukalar, mana aprel jo'jasi. Yaxshi, zo'r narsa so'raganlarga mana o'ta kaltaga qattiq досрочный cho'ja, akalar, mana. Hozirgi holat tarozi 4,5 kilo, akalar, mana. Mana piqchalari musoppo cho'ja mana. Yaxshi pul bo'lsa sotiladi, akalar, mana. Tarozida 4,5 kilo hozirgi holati, 5 kiloda urushadi cho'ja. Mana o'g'ri tana cho'ja. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana zo'rini so'raganlarga. Joning sog' bo'lar. Mana to'llari hamma yog'i bekami qiz joy-joyida. Mana parlari. Puli kelsak sotiladi, bo'lmasa tomoshaga.